Hozir menda gazomat bor. Xo'sh, oldinga pinopalistiron bloklar bor. Pinopalistiron. Hozir zamonaviy pinopalistiron bloklar bor. Pinopalistiron bloklar. Ha? Pinoblok bilan hozirgi odamlar bitta blokni osmonda yercha farqi bor-da. Adashtiryapsiz, chekingizda ko'radigan mijozlarimiz bor. Yana 1 yildan keyin ko'radigan mijozlarimiz bor. Masalan, hozir bundan terib, masalan, fasadni bundan terib, orqasiga pishiq ishlatiladi. Xohlasangiz, xom ishlatiladi. Bu chiroyli joyingizda stajka qilishingiz uchun masalan 8 xildan olsangiz yetib ortadi. To'g'rimi? Masalan, birta zelingiz hozir 500 ming so'm bo'ladi. 500 mingga tugatasiz, 400 ming so'm qolib ketadi-da, uni yoyib beradi. Assalomu alaykum, hurmatli aziz vatandoshlar. Mana bugun biz Samarqand viloyati, demak, Pazdarg'om tumani Juma shahri. Demak, damiz do'stlar, bu yerda hamma narsa, mana plakatda ko'rib turgan narsalar hammasi bor. Shularda hammasini narxlaridan bo'lsin deb ko'pchilik obunachilarimiz kommentariyalar qilyapti, Telegramda telefonlarga yozishyapti, daje telefonlar ham qilinyapti. Mana ko'rib turibsizlar, mana shu yerdagi, demak, hamma narsalar, plitalar deysizmi, g'ishlarni, fasad g'ishlarmi, pinoblok, gazoblok, qisqasi g'ishlar hamma xilidan bor do'stlar. Unday bo'lsa biz o'zi bilan bitta gaplashamiz mana shu joyida, ofisida. Aka, assalomu alaykum, xormang, charchamayapsizmi? Rahmat aka, kayfiyatingiz zo'rmi? Xormang endi aka? Xormang aka. Biz keldik aka, bu gazoblok narxlaridan, pinoblok va qishlar narxidan bitta batafsil ma'lumot bersangiz ko'pchilik obunachilar. Hozir bizda gazobloklar bor, ich xil turda. 60 ga 40 20, 60 ga 30 20 lik, 60 ga 30 10 liklar bo'ladi. Yana pinopalistiron bloklarimiz bor. 60 ga 30 20 lik. Bitta razmerda bo'ladi bu. Bu pinobloklarimiz 50 ga 30 20, 50 ga 30 12 lik bor. Peregrodkanaga. Bu gipsobloklarimiz bor. Gipsobloklar 2 xil razmerda. 60 ga 30 20 lik, 60 ga 30 12 lik peregrodkanaga bu. Keyin ablisovochni g'ishlarimiz bor. Bunaqa giperpress g'ishlar bor. 9ligi bor, paltarashka deydi. Uni yarim taligi bor. Undan tashqari kichkinasi soldatskiy g'ish deydi, soldatskiy g'ishning yarim taligi u ham. Telefon orqali hammasini narxnomasini aytib berishimiz mumkin. Demak, narxlarini telefon orqali batafsil ma'lumot beramiz. Shunday. Ha. Xuddi shunday. Sabab aka, masalan qarang. Hozir chekingizda ko'radigan mijozlarimiz bor. Yana 1 yildan keyin ko'radigan mijozlarimiz bor. Masalan, hozir dal momentda qarang. G'ishti narxi hozirgi kunda, masalan, yozdikini narx tushib ketadi. Qishdikini yanvar oyi, masalan, fevral oyi ko'tarilib ketadi. U paytda g'ish pishmaydi-da. O'shanda masalan telefon qilib so'rash mumkin, shu narxda olib berasizmi deb. Narxnomasi o'ynash mumkin-da. Shu sababdanmi? Ha. Ha, shunaqa. Sement narxi. Bular qanaqa? Bular giperpress g'ishlari-da bular. Giperpress. Ha. Ablisovochni g'ishlar 23 ga 12 6lik, ha. Bular ham 23 ga 12 6lik. Bulari 25 ga nisiga 9 6lik. Asosan bular nimaga ishlatiladi? Bular fasadga ishlatiladi hammasi. Hammasi fasadga ishlatiladi. Bundan terib, masalan, fasadni bundan terib, orqasiga pishiq ishlatiladi. Xohlasangiz, xom ishlatiladi. Bu chiroy uchun. Yuza qismida. 6 xil, 7 xil svetlarimizdan bor. Bu paltarashka g'ish, u ham giperpress g'ish. Paltarashka g'ishni balandligi 9 sm, 12 ga 25. Og'irligi 4 kg, 1 kg bir donasi 4 kg bo'ladi. Bu paltarashkani yarim taligi. Bunaqasiga 6 sm, balandligi 9. Uznasa 25. Bu bütünü bu. Bu senisi. Bu 3 ekan deymiz, ha? Yo'q. Buni uznasa 12 bo'ladi. 12 ni o'rtasidan bo'lingan 6 ga 6 shunaqa bo'ladi. Bu g'ishlarimiz hammasi shu bir xil. Ha, bu g'ishlar razmeri bir xil, prosta bu 9 lik g'ish. Ranglaridan farq qilgan, ha? Qarang, kerak bo'lsa shuni qarang. Shunday, xud. Bu xilidan topib. Xud shunday, ha. Mana shu yerda 7 xil bo'lsa, 7 xilidan topib beramiz. Ha. Bu g'ishlarimiz keladigan bo'lsa, bu g'ishlarimiz chernovoy kladkaga bo'ladi. Mana shu g'ishni uy terishimizga bu jomboydan chiqadi. Teshikchali g'ishlar. Aha. Bu o'zimiz paltarashka g'ish deydi, 9 sm-lik. Bu ham shunga bo'laveradi uyga. Normal xos uylarning strukturasiga, demak, uylarga mana shunaqa bo'ladi, ha. Shunaqa. Ha, xuddi shunaqa bo'ladi. Bu shu paltarashka g'ishimizning xom g'ishi. Xomi.
Xona. Bu hozir mana paxsani o'rniga ha, paxsani o'rniga ishlatiladigan, ha. Ha, bu masalan hozir dal momentda 1100 so'm yuradigan bo'lsa, buni donasi 400 so'm yuradi. 400. Ha, 400 so'm. Bug'ishlarimizchi? Ha, o'g'ishlarning donasi примерно 2000 so'm turadi. 25 ga 12 9 ha. Ha, 23 ga 12 9 ha. 9 deb beraman. Shunaqanaqa. Ha, keyin unaqa abdusovishni g'ishlarimiz bor. Samarqanddan chiqadi. U 23 ga 4 qalinligi. Qalin buyog'i ham 4. Bu Samarqand g'ishdi. Bu 5 ga 5. Uzunasi 22 cm. Bunisi ham Samarqanddan chiqadi, Samarqand g'ishlar. Uzunasiga 22, balandligi 6, qalinligi 5 cm'lik. Bu abdusovishni g'ishimiz Irondan keltiriladi. Iranskiy g'isht edi. U upakovkada keladi. Mana shu pastda bor, upakovkasi. Mana bu upakovkada. Mana shunda. Ha, mana shunda keladi. Pachkalangan, ha, kapulojda. Ha, o'g'illar ham bor. Ha, o'shunaqa o'g'illar ham bor, ha. Hammasidan bor ekan. Keyin bu ham Irondan keltirilgan g'isht. Bu qizili, bu sarig'i. Buni burchaklariga, derazalarning yonboshlariga qo'ysangiz chiroyli chiqadi. Demak, ustalarni o'zlari chiroyli qildi. Ha, ustalar o'zlari video berib. Bu keramistski, rossiyski g'ish. Rossiyada yurgan yurtdoshlarimiz juda yaxshi biladi buni, qandayligini. Chinniday bo'ladi. Sifati juda zo'r. Tashqi fasadlarga bo'ladi. Bemalol ishlatsangiz bo'ladi. Bu agnoporli g'ish. Bu agnoporli g'isht ko'pincha barbika degan narsalar bo'ladi, unaqa shashlik pishiradigan joylarga. Ana shunaqa keyin kaminli pechlarga bo'ladi bu. Bular asosan ishlar uchun bo'ladi. Bu pechka uchun, pechka uchun. U ham agnopornini boshqa sorti u. Boshqa sort. Ha. Har xil sorti bor-da bunda. Narxlari demak, narxlari o'zgaradi, ha. O'zgaradi. Hammasi o'zgaradi. Aka, mana shu O'zbekiston Respublikasida nechta xil g'ish bo'lsa, hammasini o'zingiz topsa bo'ladi. Hammasidan topsa bo'ladi, ha. Hammasidan topsa. Ha. Aka, endi bundayda, ko'pchilik akalarimiz musofir yurtda dostavka xizmatlari bo'lishi kerak yoki sulgalar ko'proq bo'lishi kerak, sizda hammasi bormi? Hammasi bor, ha. Hammasi mavjud, ha? Mavjud, ha. Demak, musof tarixasida agar qanday kelishadi? Masalan, menga 10 mingta yoki 1000ta mana shu qishdan kerak bo'ladi. Uy qiraman, 10 mingta kerak bo'ladi. Sizdan olmoqchiman. Ularni masalan, dostavkasini ichida ham kelishaveramiz, to'g'rimi? Shunday, shunday, shunday. Sizda endi hammasidan bor, milliard desa, milliard topib beraveramiz, просто endi bir ko'rsgaring. Shunday, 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 shunday. Masalan, bu gabaritli narsada, masalan, bir yashikka olib keladigan narsa emas. Bu masalan, mana aga 5000 ta to'ksangiz, 5000 tasi katta katta narsa bo'lib ketadi-da, bularni olib kelishingiz bo'lmaydi. Promay zavoddan olib borsa, ham kassistvasi yaxshi bo'ladi, ham birdan chiqqanda birdan olib boriladi-da ular. Demak, eksport bo'lsa, bu eksportni variantlari ham bor, Iron Iroqlarniki kelyaptan. Irondan shaxtdan, ha, shaxtdan keladigan qushlar. Bularni qancha desa topib beraveramiz. Shunday, shunday. Hozir bunaqa qushdan desa, zavodda o'zidan shunday promay gaplashib, demak, olib to'yib. Xo'p, shunday, ha, xo'p, shunday. Dastavka xizmatlari hamma narsa mavjud. Hammasi mavjud. Aka, endi ularning narxini telefon orqali demak tushuntirib o'taramiz. Shunday, shunday. Sizda bitta raqamingizni eslatib o'ting. Menda hozir ikkita raqam bor. 91lik. 91lik kod. 531 26 44. 26 44, ha? Ha, 99lik. 99lik. 284 38 84. 38 84. Ha. Aka, ikkalasida ham Telegram, Imo, WhatsApp hammasi mavjud. Ha, 91likda Telegram bor, Telegram kanalim ham bor. Xolosa Telegram kanalimga ko'rib, kirib, masalan, g'ishlarni qanaqalarini ko'rishingiz mumkin. Bemalol ishonch hosilsiz bo'lishingiz mumkin. Ha. Ha, hozir tashqarida masalan, g'ishlarimizni so'kib qo'yibmiz. Masalan, pazarga muzomasdan, masalan, Juma shahriga kimdir 100 ta oladi, kimdir 200 ta oladi. Endi mana Samarqand siti boshlandi. Endi bu yerda pazarg'om siti ham qurilishni boshlayapti. Endi hamma ham masalan 1000 ta, 2000 ta olmaydi. 100 ta, 200 ta olganlarga mashinaqa yetkazib berishimiz mumkin. Bir xillarga kerak bo'ladi pechkasiga bir 50 dona. Uni bir jigiliga olsa ham olib ketaveradi. Bu mayda g'ishlarimiz asosan mollarda tagiga ho'kiz boqorlarga yaxshi bo'ladi. Shular zakaz qiladi ularni. Kimdir 500 ta oladi, kimdir 600 ta oladi. Har kim bir 2000, 3000 ta olmaydi-da u anavi terishga. Undan tashqari bu kolodislar bor. Bular nima edi? Bu aka qumlar. Qum, masalan, qora qum bo'ladi, sariq qum, mana qa shivenkalar bo'ladi. Siz masalan, ozroqdan joyingizda stajka qilishingiz uchun masalan 8 xil topib borsangiz yetib ortadi.
Doğru mu? Mesela bir tane zilingiz az 500 bin sum buladı. 500 bin'e tükasız, turizmin simi kop gitmedi de onu yoyu veririz. Evet. Bir yerde şimdi kısa kitap kılardı, kısa kitap bulan o barıladı. Bunlar da hem kiliştir bir ürün. Bunlar da ona kımmat olmaz ha? Yok yok, ona kımmat olmaz. İşte bu rastgat kubayım aslında mesela. 4 kolta simet olalı, 8 kolta bundan olalı. İşte bu, ne bileyim? Yengillikte. Yengillikte ha, halkta yengillikimiz. Bu demek kalıdışlarımız? Bu kalıdışlarımız iki kılı var, sınlısı var, sımsızı var. Kim kapkakta üç kılı var. Bunlar da obarıp, ustalıkla birleşmemiz mümkün. Mabada kazılgen olsa, tayarını tayla birleşmemiz mümkün. Joyge. Joyge taşla ben biramız. Joyge taşla ben biramız, ağlasak kazıp kuyu ben biramız. Bu plakatımız ha? Bu plakatımız ha. Yul üstüde plakat. Mesela Kattaqo'rg'on taraftan kelişte Malbozor'da yulga yetmesi. Kichkina Malbozor'da yulga yetmesi. Evet, Kattaqo'rg'ondan kelişte mana katta Sevinto'rg'on şuna ötkende özü mana ikki toshda darvoza tikka turibdi. Yon boshda mana blok qushlarimiz, demak Kina blok, gaza blok, gipsa blok shuna qara. Plakatlarimiz hammasi shu yerda, mana ofisimiz o'zlari shu yerda. Do'stlar, demak, ko'rgazma ofisi akamiz uchun. Endagi shahardan kelishda o'zi ko'rinib turibdi. Ha, shahardan kelishda ham ko'rinib turibdi. Masalan, Molbozor ko'chasidan o'tgandan keyin shu yerda sementxonalar, sementxonalar ikki sementxonani o'rtasida bizda shaharimiz. Mana do'stlar, qator do'konlar turibdi, mana hamma-hammasi bor. Bu yerda mana ikki tane buni tashkil etgan. Siz shu yerda demak, plakat ko'rsatib Şunday şunday. Xo'p. Bu sizga katta qo'rg'on emas, sog' bo'ling. Mayli, sog' bo'ling.